Joe Biden xalqaro sahnada begona emas. U azaldan NATO alyansi va boshqa xalqaro tashkilotlarni AQSh milliy xavfsizligining ustunlari sifatida qo'llab keladi. Biden 2009-2017 yillarda AQSh vitse-prezidenti bo'lgan. I will support and defend the Constitution of the United States. Joe Biden Delaware shtatidan Kongressga saylanib, 1973 yildan 2009 yilgacha senator bo'lgan. Nufuzli tashqi aloqalar qo'mitasining a'zosi, shuningdek 2 bor unga raislik qildi. But Europe cannot stay united without the United States. 1994 yilda AQSh va NATOning Bosniyadagi harbiy amaliyotlarini qo'lladi. 2016 yildagi prezidentlik poygasida respublikachilar nomzodi Donald Trump NATOni keskin tanqid qilgan edi. Vitse-prezident Joe Biden o'shanda ittifoqchilarini AQSh sizni doim himoya qilishga tayyor deya ishontirdi. I want to make it clear. I want to make it absolutely. Baltiq bo'yi mamlakatlarida yashovchi barcha xalqlarga aniq va ravshan qilib aytmoqchiman. Qo'shma Shtatlar NATO nizomi va uning 5-chi moddasiga sharaf bilan amal qiladi degan edi Biden. Prezident sifatida Trump NATOni quvvatlashning moliyaviy xarajatlariga qayta-qayta e'tibor qaratdi. Uning ta'kidlashicha, Germaniya va boshqa a'zolar yalpi ichki mahsulotining kamida 2%ini mudofaa uchun ajratish talabini bajarmayapti. Qo'shma Shtatlar NATOning eng yirik ishtirokchisi. Tashkilotga eng ko'p pulni biz ajratamiz. Yillar davomida shunday bo'lib kelgan. Yevropa himoyasi bizning zimmamizda, lekin Yevropa savdo-sotiq masalasida AQShdan foydalanib kelmoqda, deya shikoyat qiladi Trump. Tahlilchilarga ko'ra, Trump Garri Truman davridan buyon ittifoqchilik ahamiyatiga shubha bildirgan ilk AQSh rahbaridir. Ivo Dalder 2009-2013 yillarda Qo'shma Shtatlarning NATO'dagi elchisi edi. Trump nafaqat yevropaliklar mudofaa uchun yetarli mablag' ajratmayapti deb hisoblaydi. Balki Qo'shma Shtatlar bir kun kelib Shimoliy alyans a'zosi bo'lishni istamasligi mumkin deb ishora qilgan. Bunday qarash blokka jiddiy ziyon yetkazdi. Yevropaning AQShga bo'lgan ishonchini yemirdi, deydi sobiq elchi. Boshqa sharhlovchilar fikriga ko'ra esa, Trump NATO'dagi ittifoqchilarni qo'yib, Rossiyani maqtashiga qaramasdan, uning ma'muriyati alyansni quvvatlashda davom etdi. Masalan, Ukrainaga tankga qarshi raketa sistemalarini uzatib, Moskvaga qarshi Obamadan ham ko'ra dadilroq harakat qildi, deydi ular. Bradley Bauman respublikachi senatorlarga tashqi siyosat bo'yicha maslahatchilik qiladi. Uning fikricha, Biden prezidentlikka saylansa, Yevropa va NATO bo'yicha ittifoqchilarni mudofaa sektoriga yetarlicha mablag' ajratishga undashda davom etadi. Bidenni yaqindan kuzatib kelayotgan mutaxassislar, agar u prezident bo'lsa, AQShning NATOga munosabati tubdan o'zgarishini aytmoqda. Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.